Three, four. Va nihoyat, bugun 5 поток imiz tamomlanib, sizlar kutgan 6 поток ka набор ochildi. Bugun 5 поток imiz tamomlanib, 6 поток imiz start oldi. Bu kursda siz nimalar o'rganasiz? Instagramda noldan ochish, yurg'izish, Instagram algoritmlari, Instagram sekretlari, SMM, mobilografiya va albatta hozirda eng kerakli bo'lgan профессиональный targetni, noldan noutbuk orqali yoqiladigan targetni o'rganasiz. Bu kursda juda ham katta bilimlar olasiz va o'z biznesingizni Instagramda boshlab, noldan yurg'izishingiz mumkin. Hattoki yuzingizni ko'rsatmasdan kadr ortida daromad topishingiz mumkin. Bu kursda noutbukni va telefonni umuman tushunmaydigan odam ham kelib, bemalol noldan o'rgana oladi. O'zimda va shogirdlarimda sinagan sekretlarim va o'zimni особый hamma sir asrorlarim bilan sizga noldan o'rgataman. Siz bularni o'rganmoqchimisiz? Unda 6 поток imdan qolib ketmang. Joylar soni chegaralangan. Atigi 10 ta odam olaman. Tez yozilib, kursdan qolib ketmaslik uchun tez joyingizni band qilib qo'ying.